Urre, bozorga boramiz. Urre! Og'zingni jop. E, kalit qani? Kalit yo'q. Sog'ana qor ichkarida shkaf ustida qoldimi deymanda. Feruz, kir, kalitni tekshirib chiq. Shkaf ustida turgan bo'lishi kerak. Tez bo'l. Ah. Ha, aya, shkaf ustida turibdi ekan, tekshirdim. Turq tarovatingga. Voy, menga ishonmaysizmi? Kalit shkafning ustida turibdi ekan. Uf, ha, ona. Ha, senga kalitni tekshir yo tekshirma. Bo'ldi, bo'ldi. Ishonmayapsiz menga. Hozir olib chiqaman. Ha, bilmayman, tug'ilayotganda farosat, aql, idrok olgandi-ku bular, yo kam olganmi? Mana, mana, mana. Olib chiqdim mana. Menga ishonmasangiz, mana ko'ring telefonda. Voy, Peruz, nima bu? I, mana ko'rsataman. Mana telefonda rasmga tushirib olganman. Mana shkaf ustida turibdi. Ishonmaysiz menga. O'z qizingizga ya. Ishondingizmi? Aya, bu yoqqa kelsang, bu yoqqa kelsang, ayangni yugurib ketyapsiz bu yoqqa. Ha, seni qanday erga beraman hali? Qanday erga tegasan? Baloni ham bilmaysan, farosatiga ham yo'q. O'lik tug'ilganman, bu yoqqa ketasiz. Yugurib kel oldimga, qayoqqa ketyapsan?